Assalomu alaykum. Men Chimyon qishlog'i Quruqsoy mahallasida yashayman. Mindon saxovatli grupasiga murojaat qiluvdi. Mana bizni xabar olib kelishdi, rahmat. Iltimos sizlardan, shu o'g'lim 3 yil oldin Rossiyaga borib, shunaqa beladan baga uchradi. 3 yildan beri yurolmaydi. Bitta bolasi bor, iltimos sizlardan Ramazon oylarida yordam berishlaringizni so'rayman. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketsa, shu xalqlarga, hammalaringga yordam qiladigan yaxshi bola bo'ladi. Endi hozir doktorlar nima deyapti? Doktorlarga murojaat qilsa, shu Hindistonga olib borsa yaxshi bo'lib ketadi deyapti. Bizga shu mablag' yetmayapti, 40 ming dollar so'rayapti. Ularingdan kelgancha yordam berishlaring so'raymiz. Bergan odamlarga rahmat oldindan, Alloh yo'lida bo'lsin bergan ehsonlaring. Xudoyo shu yaxshilar, shu bergan ehsonlaring Allohni yo'lida bo'lsin. Bolam yaxshi bo'lib ketib, elga, yurtga xizmat qiladigan yaxshi farzand bo'lsin. Uni sahobat pesha bola ham sog'qina yursin. Bizga yaxshilik qilganlarini Xudodan, farzandlaridan ko'rsin. Otaboy Maqsadjon 1991 yil tug'ilganman. Chimyon qishloq Rusoy ko'chasida. 3 yil oldin Rossiyaga ishlagani borib, baxtsiz hodisa bo'lib, belimdan jarohat olganman. Operatsiya qildim, mana 3 yildan beri ko'rsatmagan doktorlarimiz qolmadi. Endi Hindistonga murojaat qilsa, Hindistondagilar umid bor deyapti, shunga murojaat qilib chiqdi sizlarga. Sog'lom yashash insonlarga yordam qilishlarini so'rayman. Xudo xohlasa, yaxshi bo'lib ketsa, Allohning yo'lida qaytaraman bo'linmalarni. Chunki yaxshilik qilganimizni hammasini qaytaraman Xudo xohlasa. Assalomu alaykum aziz hamyurtlar, hamqishloqlar. Mana bugun mendan saxovat kecha insonlardan yordam so'ravdik. Xabar olishib mana Xudoga shukur saxovat kecha insonlar. Ilohi hamisha Alloh o'zi madad bersin. Xudo dardiga shifo berib yaxshi bo'lib ketsin. Allohning yo'lida bo'lsin. Hammalaringga rahmat.